Tug'ayotgan olaman deydi. Sen qiz tug'adi. Qiz tug'aman deb. Qaynonam ichingda ola qiz ekan deb. Mayli, to'y bizga berasiz, biz olib qolamiz. Как раз menga qiz kerak. Siqilmang, siqilish sizga mumkin emas. Mayli, bularga ham jazo bordir. Nima Mana deysiz? Tonus bor deganda. Shunaqa yig'lasa tonus bo'ladi. Shunaqa uyda siqilib homiladorlik o'tkazsa nima bo'ladi? Tonus bo'ladi. O'zingiz olib ketib uyda qarab bering, xo'p? Er farqi yo'q deyman, qiz bo'lsa oldirib tashlaysan. Eri qiz bo'lsa oldirib tashlaysan dedi. Eringiz o'zini olib kelmadingiz, balkim biz ularga tushuntirardik, bolani ko'rsa mehri tushardi. Oldirib tashlashdan oldin tasavvur qilinglar. Sizlarni u hozir o'sha qizlaringizdan bittasini tasavvur qilinglar. Eng mana qizchalaringiz bo'ladi, shirin qizcha. Shuni biz yo'q qilib, o'ldirib qo'yishimizni tasavvur qilinglar.